Barchaga assalomu alaykum, qadrli obunachilar, qadrli chevar opa singillar. Sizlarga Xurus firmamizdan ozgina ishlatilgan raspamizni e'lon qilmoqchimiz. Arzon va qulay narxda, albatta. E'tibor bilan kuzating, afsuslanmaysiz. Xo'p, pidonlariga birorta краска biroz tegmagan, top toza, hamma joylari чётко, holatlari yangi. Ko'rib turganingizdek, biror joyda o'yilgan, chizilgan joylari ham yo'q. Bu ishlatgan odam yog'ini ozgina, yog'ini kuyib qo'yib, ozgina ishlatishgan, xolos. Mana, ichlarini ko'rsangiz ham baho berish mumkin. Tap-tana yangilik holatda. Hamma joylari bor, mana. Yo'q ham kuyilmagan, pastda tepalariga. Choklarini aytmaysizmi? Choklari tiniq holatda, mana. O'ta ideal holatda qo'yingki. Narxi atigi 400 dollar deb baholayapmiz buni. Birinchi telefon qilgan insonga доставка sini qilib beramiz imkon boricha, qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Nomerlarimiz 94 583 96 97. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'qon shahar, Uchko'prik tumani, Boboshli bozor ro'parasidagi tikin mashina do'konimiz. Charchamanglar, sog' bo'lasizlar, o'rtoqlar.